Hoji aka, o'tkazib yubormay turingda. Bir minut to'xtab turingda. Sizga Gelikka o'xshagan mashina topib qo'ydim. Shikalan narxi. Bitta layk bosib qo'yingda. Shuni bosib yuborsangiz, почти Gelik olgandek yurasiz. Вообще ideal bo'lib turgan iCar 03 mashinasi 2024-yilda ishlab chiqarilgan, 25 dan olib haydalgan mashina. O'ta серьезный mashina. Buni olsangiz, maza qilib bosib yursangiz kerak. Bunaqasini растаможка qilib olib kirsangiz ham ancha qimmatga tushib ketsa kerak. 520 gradus kamera через спутник. Mashina свежий bo'lib, матовый bo'lib turibdi. Краска lari ham top-toza. Bemalol olib haydasangiz bo'ladi. Narxini egalari bilan tortishib 21 200 ga tushirib qo'ydik. Hali ham layk bosmadingiz. Bitta layk bosib qo'ying. Egalari nomerlari Telegram kanalida, o'tib olib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. Mashina tayyor holatda bo'lib turibdi. Albatta, Eng arzon Namangan kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bosamiz, jigarlar.